Qadrli hamyurtlar, sizlar uchun Darvoza 25 komandasining 5 yil kafolatga ega bo'lgan hamyonbop va yuqori sifatli darvozalarini tavsiya qilamiz. Sizlar uchun eng foydalisi shundaki, Darvoza 25 komandasi O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish va o'rnatish xizmatlarini bepul amalga oshiradi. 1 kvadrati 500 mingdan 2 million so'mgacha bo'lgan temir darvozalar kerak bo'lsa, quyidagi nomerlarga bog'lanishingiz mumkin. Ha, aytgancha Darvoza 25 komandasining Telegram manzili video ostida bo'ladi. Assalomu alaykum, Reformus kanalining obunachilari va internet foydalanuvchilari. Biz boshladik. Rossiya Kursk shaharlarini qaytarib oldi. Ukrainaning Rossiyaga hujumi barbod bo'ldimi? Kreml Ukraina bosqinidan keyin muvaffaqiyatli qarshi hujum o'tkazganini da'vo qilmoqda. Moskva Kurskning 2 shaharini qaytarib olganini aytmoqda. Kreml Kurskdagi Uspenovka va Borki shaharlari yana Rossiya nazorati ostiga o'tganini da'vo qilyapti. Bu da'voni mustaqil ravishda tasdiqlashning iloji bo'lmagan, ammo Rossiya rasmiylari mintaqada muvaffaqiyatli qarshi hujum o'tkazayotganini ta'kidlamoqchi. O'tgan hafta ular avgust oyidagi kutilmagan hujumdan keyin Ukraina qo'shinlari qo'liga o'tgan 10 ta aholi punktini qaytarib olganliklarini da'vo qildi. Bu 2-chi jahon urushidan beri Rossiya hududidagi eng yirik hujum. Gollandiya prognozi: urush tugamaydi va Rossiya haqiqatan ham kuchli. Ukrainadagi urush 2024-25 yilda ham tugamaydi, dedi Niderlandiya mudofaa vaziri Ruben Brekelmans. Niderlandiya mudofaa vazirligi rahbari Ukrainaga harbiy yordamni kuchaytirishga chaqirdi. Biz Ukrainaga yordam berish uchun ko'p mehnat qilishimiz kerak. Lekin biz uzoq muddatli istiqbolni ko'rib chiqishimiz va Yevropadagi odamlar Ukrainani qo'llab-quvvatlashda davom etishiga ishonch hosil qilishimiz kerak. Shuning uchun biz odamlarning xavfsalasi pir bo'lmasligi uchun yolg'on illyuziyalarni yaratmasligimiz kerak, deb ta'kidladi Brekelmans. Vazir Rossiyani haqiqatan ham kuchli va juda uzoq vaqt yuqori intensivlikdagi urush olib borishga qodir deb hisoblashini qo'shimcha qildi. Rossiya raqamlar bilan o'ynamoqda va Ukraina uchun bunga qarshilik ko'rsatish juda qiyin. Shuning uchun biz ushbu tahdidlardan himoyalanish va Rossiyani keyingi tajovuzdan qaytarish uchun katta mablag' sarflashimiz kerak, dedi Brekelmans. Rossiya-Ukraina urushining narxi: millionta o'lik va yaradorlar. Rossiya-Ukraina urushi paytida halok bo'lganlar va yaralanganlar soni million kishiga yetdi, deb yozadi Wall Street Journal Ukraina manbalari va G'arb razvedkasi ma'lumotlariga tayanib. Nashr tayangan Ukraina hisob-kitoblariga ko'ra, Ukraina qurolli kuchlarida halok bo'lganlar soni 80 ming harbiy xizmatchini va 400 ming nafar yaradorni tashkil qilgan. Rossiya armiyasining qurbonlari soni turlicha. Ba'zi ma'lumotlarga ko'ra, halok bo'lgan harbiylar soni 200 ming kishiga, yaradorlar soni esa 400 mingga yaqin. Nashr alohida ta'kidlaydiki, yo'qotishlarni hisoblash qiyin. Hech bir tomon rasmiy ma'lumotlarni e'lon qilmaydi. Nashr ko'p sonli yo'qotishlarni Rossiya uchun muammo deb ataydi. Biroq Ukraina tomonidagi taxminan bir xil raqamlar Ukraina aholisi uchun bir necha baravar kam bo'lganligi sababli ancha katta zararga olib kelishini ta'kidlaydi. Isroilning Ibroniy tilidagi Garets nashri ma'lum qiladi. Isroil Afrikadan kelgan 30 mingga yaqin qochqinga G'azoda Isroil armiyasi uchun jang qilish sharti bilan doimiy yashash joyi beradi. Qochqinlarni joylashtirish tartibi Isroil armiyasining senzurasi tufayli noona qolmoqda. Bombalanayotgan G'azo, 347 kunning asosiy voqealari. Isroil G'azo sektorida bosqinchilik va qirg'in barot urushini boshlaganiga 347 kun bo'ldi. 24 soat davomida G'azo sektori, Yordan daryosining g'arbiy sohili hamda butun Yaqin Sharq hududida sodir bo'lgan asosiy voqealar. Bosqinchilar Dair al-Balah, Xon Yunus va Nusayrat va Burech lagerlariga hujum qildi. 24 soat ichida 35 kishi shahid bo'ldi. Urush boshlangandan buyon 41261 kishi halok bo'ldi. Tunda fashistlar Burech lageridagi turar joy binolariga hujum qilib, qutqaruvchilarga qarata o'q uzdi. G'arbiy sohilda bosqinchilar Nablus, Ramalloh, Al-Halil va Jeninga bostirib kirdi. Bosqinchilar Livan janubidagi Xula shahriga hujum qildi. Bir kishi halok bo'lgan, 4 kishi jarohatlangan. 11 mingdan ortiq talaba o'ldirildi. Kasalxonada joy qolmadi. Isroil samolyotlari Burejdagi qutqaruvchilarni nishonga oldi. Isroil kuchlari Livan janubidagi yana bir shaharchaga zarba berdi. Livan milliy axborot agentligi xabariga ko'ra, Isroil samolyotlari Marjayun tumanidagi Bil shahriga havo hujumi uyushtirdi. G'azo kasalxonasida bemorlar uchun joy qolmadi. Al Jazeera muxbirining xabar berishicha, Al-Aqso shahidlari shifoxonasidagi sharoitlar juda og'ir. Aslida biz buni yuqoridagi favqulodda vaziyatlar kabi ta'riflashimiz mumkin. Tez yordam bo'limiga kirsangiz, kasalxona qavatida bemorlarni tibbiy xodimlarni tekshirish va jarohatlarini baholash uchun kutayotganini ko'rasiz. Ular kasalxonada to'lib toshgan.
Biz doimiy ravishda tez yordam mashinalari yangi bombalangan joylarga jo'natilayotganini ko'ramiz. Boshqa bemorlarni joylashtirish uchun deyarli joy qolmadi. Buning ustiga tibbiyot vositalari yetishmaydi, bintlar va og'riq qoldiruvchi vositalar mavjud emas. Kasalxona dafn marosimlari uchun sahnaga aylandi. Bugun ertalab kelganimizdan beri kasalxonada kamida 8 ta dafn marosimini ko'rdik. Ta'lim vazirligining ma'lum qilishicha G'azo va G'arbiy sohilda 11 ming talaba halok bo'lgan. Falastin ta'lim vazirligi 7 oktyabr kuni Isroilning qirg'inbarot hujumi boshlangandan buyon G'azo sektori va bosib olingan G'arbiy sohilda 11 ming talaba halok bo'lgani, 17 772 nafari yaralanganini ma'lum qildi. Video ostida o'z fikringizni qoldiring, haqorat qilmang. Reforma o'z voqealar rivojini yoritishda davom etadi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling.